Davom ettiradiganlardan biri. Iradaxon. Iradaxon, tabriklaymiz, siz yarim finaldasiz. Marhamat, bu yoqdan. Xo'sh. Davomchilar qatorida Sardor. Sardor, tabriklaymiz, siz yarim finaldasiz. Farruh Zokirov jamoasidan Sardor yana bir yarim final ishtirokchisi. Ana endi olqishlab qo'ysak bo'ladi, Sardor. Endi Xo'sh. Halinday, man endi dildan buni aytyapman, endi ongli narsalar boshqa. Dil tortgan narsani aytmoqchiman. Yashinjon davom ettiradi. Yashin, yarim finaldasiz. Farruh Zokirov jamoasidan so'nggi yarim final ishtirokchisi Yashin aka, sizni tabriklaymiz, olqishlab qo'yamiz.